Ko'rib turganingiz giyohvandlik moddasi, umr zavoli va bu gap inkor etib bo'lmas haqiqatligini hammamiz bilamiz. Bu haqda qancha ko'p gapirilmasin, oqibatlari haqida ogohlantirilmasin, ba'zi shaxslar tomonidan uni sotish, saqlash va iste'mol qilish holatlari uchrayapti. Jizzaxda ana shu zahri qotil savdosi bilan biznes qilayotganlar qo'lga olindi. 1969-yilda tug'ilgan Sharof Rashidov tumani Ziyokor mahallasida yashovchi fuqaro 2.146 gram marixuana giyohvandlik moddasini 1 million so'm evaziga sotayotgan vaqtida qo'lga olindi. Tergovga qadar tekshiruv jarayonida u mazkur giyohvandlik moddasini 1979-yilda tug'ilgan Jizzax shahrining Jizzaxlik mahallasida yashovchi tanishidan 650 ming so'mga sotib olgani, tanishi esa Olmazor mahallasida yashovchi 1984-yilda tug'ilgan fuqarodan 600 ming so'm evaziga sotib olganligi ma'lum bo'ldi. Ushbu fuqarolar ularning shaxsiy buyumlari, avtomashinalari xolislar ishtirokida tekshirib ko'rilganda, 1984-yilda tug'ilgan fuqaro yonida 2 ming so'mlik pulga o'ralgan yana 1.149 gram marixuana moddasi borligi ma'lum bo'ldi. O'zim Kistonda olib yurganman, o'zim iste'mol qilardim, giyohvand moddasi marixuana. Bunaqa ishni hech kim qilmasin. Qilgan ishim nima qattiq pishmayman. Bir marta bu qo'lni shu narsasi qiyinchilikdan Endi karantindan chiqdik aka yaqinda 3-4 farzand tug'otasam. Onam bor edi mishga kirgan. O'zim ustaman sivarishman. Arzimagan 50 ming so'm puli uchun shunaqa bo'ldi. Ushbu fuqarolar O'zbekistonda giyohvandlik moddasini sotish, sotib olish, saqlash va iste'mol qilish qonunan taqiqlanganligini yaxshi bilishardi. Bilmagan taqdirda ham bu hech kimni javobgarlikdan ozod qilmaydi. Mazkur holat yuzasidan Jizzax shahar ichki ishlar organlari huzuridagi tergov bo'limi tomonidan Jinoyat kodeksining 273 moddasi 3 qismi A va B bandlari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirda tergov harakatlari olib borilmoqda.